Aniq eslamayman, qilding qo'ng'iroq yoki men terdimmi raqamlaringni. Har holda to'kilib ketdi-yu firoq, guzurin eshitdim qadamlaringni. Xuddi kechagidek, xuddi bir kunga yoki bir soniya yashadik ayro. Axir o'xshatmadim seni hech kimga. Sen mendan yaxshisini topmading go'yo. Aslida oradan o'tdi bir asr. Ikki umr o'tib ketdi, ming afsus. Kimga jahl qildik yo kimga jabr? Kimni bir ko'rishga mushtoqmiz hanuz? Aniq esimda yo'q. Qaysi birimiz? Eshikni qars etib yopdik so'nggi bor. Keyin bir umrga bizlar ikkimiz eshikka termilib o'tdik umidvor. Hammadan qizig'i yechimsiz jumboq. Ovozini kutaman qadamlaringni. Qiziq, qiziq, sen qildingmi bugun qo'ng'iroq yoki men terdimmi raqamlaringni?